hurmatli obunachilar bugungi videoyimiz yangi amerika nomer olish haqida bo'ladi buning uchun bizga pingme ilovasi kerak bo'ladi pingme ilovasiga birinchi bo'lib kirib olamiz play marketdan bemalol topishimiz mumkin bu ilovani demak kirib oldik kirib olganimizda profil turadi verification bo'limi verification bo'limiga o'tganda shu holatga duch kelamiz biz xohlagan davlatimizning o'sha nomerni olishimiz mumkin bu dastur orqali birinchi bu bo'limda birinchi bo'limda ya'ni mana bu mana bu bo'limida vebl turgan bo'ladi webil buni esa telegramga o'tkazish kerak xohlagan ilovangizga kod boradi hop telegram qilamiz telegram qilgandan keyin esa bizga koins kerak mana mana bu yerda nolu to'qson nolu to'qson to'qqiz coins deyapti mana demak amerika nomer olish uchun nol to'qson to'qqiz coin kerak bo'ladi endi koinlarni ishlashni sizga o'rgataman hop koin Ko, ishlash uchun birinchi mana registrar bo'limi registrar bo'limiga o'tamiz mana shu bo'limga demak registrar bo'limiga o'tganimizdan keyin Ha, bu yerda nomer turadi o'zingiz nomeringizni kiritganingiz yaxshi boshqa davlatniki emas mana kiritib olamiz birinchi keyin pastdagi tugmachani bosamiz validate by keyin oxirigacha mana bu yashil narsani oxirigacha buramiz yana keyin pastdagi tugmachani bosib olamiz keyin esa nomerimizga kod keladi Xo'p, kodni teramiz Kod terganimizdan keyin esa mana kirdi kirganimizda bizga mana ikkita demak 02 coin beradi va yana bizda referral kod bo'ladi kodni terganimiz uchun ham 2 coin beradi demak men avval ro'yxatdan o'tganman shuning uchun kod kelmadi menga Xo'p, bu ko, uh, kodni nima qilish uchun do'stlarni taklif qiladigan bo'lim bor mana hozir namoyish etaman sizga mana shu bo'lim invite friends to join deyapti o'shanga bosamiz mana bu yerda bu kod orqali ham uh, siz tergan paytingiz nol ikki koin beradi e, demak bu coinlar orqali ya'ni 4 ta yoki 5 ta işte, do'stingizni taklif qilib e, amerika nomeri oi olishingiz mumkin Xo'p, bu nomerni ham terganingiz uchun 0.2 coin beradi e, keyin har kuni kunlik e, mana mana bu joyda men bugun olib bo'lganman get 003 e, e, coin beradi bu juda ham juda ham kam shuning uchun do'stlaringizni taklif qilishingizni maslahat beraman keyin esa bemalol mana shu joydan telegram uchun yoki xohlagan ilovangiz uchun olishingiz mumkin bo'ladi bugungi videomiz shundan iborat edi sizga agar yoqgan bo'lsa layk like bosing kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang hammaga hamma uchun rahmat